Germaniya ovozining xabarida bildirilishicha, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet Xitoy hamkorlashmagan taqdirdami Sharqi Turkistondagi kishilik huquq dafsandichiligi masalasini tekshiradiganligini bildirgan. Xabarda Xitoyning orqaga tortishi sababli Bacheletning savr qochisi to'shqan bo'lishi mumkinligi qayd qilingan bo'lib, kishilik huquq faoliyatchilari va g'arb diplomatlarimi bu masalada Xitoy hamkorlashmagan taqdirdami Bachelet Uyg'urlarning ahvolini tekshirishi kerak deb qaragan. Seshanba kuni Kanada boshchiligidagi 45 davlat Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashida birlashma bayonot e'lon qilib, Xitoyning Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari va boshqa mustaqil kuzatuvchilarni Sharqi Turkistonga cheklamasiz kirib tekshirishga ruxsat qilishiga, Uyg'ur va boshqa millatlarni xohlagancha tutib turish qilmishini darhol oxirlashtirishga chaqirgan edi. Xitoy Kommunistik partiyasi qurilganligining 100 yilligiga yaqinlashayotgan bir paytda Xitoy axborot ishxonasi Kompartiyaning kishilik huquqni hurmatlash va qo'g'dashdagi ulug' amaliyati nomli oqtoshliq kitobni e'lon qilgan. Muqaddima va xotimidan sirt 7 qismdan tarkib topgan mazkur oqtoshliq kitobda Kompartiya rahbarligi milliy avtonomiya degan iboralar ko'p tilga ilingan bo'lib, Xitoy Kompartiyasining xalqning ozodligi va baxt saodati uchun kurash qilinganligi, kishilik huquqqa hurmat qilinganligi va qo'g'dalganligi, xalqning davlatning xo'jayini bo'lishini ilgari surganligi, kishilik huquqning ko'p xilligini ishga oshirganligi qatorliq qiliplashgan jumlalar, shundaqla Xitoyning dunyoning kishilik huquq taraqqiyotini ilgari surganligida kulgilik bayonlar o'rin olgan. Oqtoshliq kitobda yana Sharqi Turkiston va Tibet qatorliq xalqaro diqqat qilayotgan masalalar haqida har qaysi millatlarning barliq huquqlarining kafolatga ega qilinganligi, milliy avtonomiyaning to'liq ishga oshirilayotganligi da'vo qilingan. Qozoqlarning kishilik huquq tashkiloti Ota Yurtning YouTube kanalida oilasidagilardan xabar ololmagan Sharqi Turkistonliklarning ba'zi guvohlik videolari yo'yib etilgan. Muhojiratda yashayotgan Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz qatorliq guvohlik beruvchilarning xabarini ololmagan urug' tuqqanlarining taqdiri to'g'risidagi bayonlari hozirgacha millionlagan qatim ko'rilgan bo'lib, sinlarning ichida ziyonkashlikka uchrag'uvchilarning jazo lagerlari va turmalarga qamalgandan keyin qo'yib berilganligi haqidagi bayonlar bor ekan. YouTube Ota Yurtning kanalidagi 12 videoni tor hujumi va parakandichilik silish nomida 15-iyun YouTube qoidalariga xiloflik qilish bahonasi bilan cheklavatgan. Ota Yurt navbatda texnik ko'p sonlarning cheklanib qilishidan oldin olish uchun Odisi subsida hisobot ochgan. Tinch okeandagi orol davlatlar Huawei'ning talabini rad qilgandan keyin suv osti nur kabeli qurib chiqishda Avstraliyadan yordam talab qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, Tinch okeandagi orol davlat Nauru Avstraliya to'g'riga ulanadigan dengiz osti aloqa nur kabeli qurish to'g'risida suhbatlashayotgan bo'lib, Nauru ilgari Xitoyning bu vaqtdagi taklifini rad qilgan. Amerika va uning Tinch okeandagi ittifoqdoshlari Xitoy qurishga boshlagan nur kabelining rayon bexatarligiga xavf yetkazishidan andisha qiladiganligini bildirgan.